muallim va o'qituvchilarning bilimi va malakasini oshirish haqida gapirganda bugun jamiyatimizda dolzarb bo'lib turgan yana bir masalaga to'xtalib o'tishni zarur deb o'ylayman aytingchi o'qituvchi o'z ustida ishlashi bilim va mahoratini oshirishi uchun qo'shimcha metodik yordamni qayerdan oladi albatta bu sohaga oid kitob va qo'llanmalardan maxsus pedagogik nashrlardan oladi afsuski ke biz keyingi yillarda majburiy obuna bahonasida ixtiyoriy obunani ham yo'q qildik albatta bu birovlarga yoqmaydi xalq ta'lim vaziri mana bizda zamonaviy man ko'p eshityapman işte muloqotlarda e, kerak emas axborot texnologiyalari bor jurnal ham kerak emas gazeta ham kerak bu noto'g'ri yo'nalish hamma narsani o'z o'rni bor Kompyuterda ham o'rni bor jurnalda ham gazetani ham o'rni bor bu boshqacha yo'lni tutish hozir mumkin emas biz unga tayyor emas bir ikkita e, katta katta chet elda o'qiganlar gapiryapti u mumkin emas gazeta jurnallarni yo'q qilaylik deb yo'q qildik ham bu noto'g'ri man o'ylayman shunday ayanchli hol keldiki hatto ayrim rahbarlar gazeta o'qimasligi bilan maqtanayotgan bo'lib qoldilar mani kompyuterimda hamma narsa bor yo telefonimda hamma narsa yo'q gazeta ham jurnallar ham o'qish kerak bu zamon talabi o'qituvchi o'zini ijobiy ta'limini bilimini metodikasini yozish kerak muhokama qilish kerak buni ham o'zingiz bilasiz dunyoda kompyuter texnologiyalari eng rivojlangan davlatlardan biri bu yaponiya hisoblanadi lekin bu mamlakatda kuniga uch to'rt million nusxa nashr etiladigan gazetalar borligini nima deysiz gazeta va jurnallar maktabga kerak kerak ana shuni hamma bilishi kerak oldingi tariximizdan hamma narsani yo'q qilib tashlash bu noto'g'ri xuddi biz hamma sohada peshona terimiz bilan yangi tizim yaratgandek muallimlarga ham yangi tizim yaratib berish kerak imkoniyatlar yaratib berishimiz kerak demoqchimanki hayotimizda radio televideniya internet bilan birga bosma nashrlarini ham o'z o'rni bor bugungi kunda bosma nashrlarini ta'lim muassasalariga o'qituvchi professorlarga yetkazib berish ham jiddiy muammoga aylangan chunki bu borada matbuot tarqatish va pochta tizimining faoliyati mutlaqo talabga javob bermaydi bu tizim ishlamayapti desak bu ham adolatli haqiqat shu munosabat bilan vazirlar mahkamasi bir oy muddatda bosma matbuot nashrlarini faoliyatini qo'llab quvvatlash xususan maktab va oliygohlarning pedagogik faoliyat uchun zarur nashrlar bilan ta'minlash ularning kutubxonalarini o'quv va badiiy adabiyotlar bilan to'ldirish chora tadbirlari ishlab chiqsin va amalga oshirsin hammamiz bir paytlar kutubxonani yopdik yo'q qildik maktablarda kutubxona yo'q hozir o'zimiz o'qigan davrimizda eslaylik kutubxonaga borardik kitob bilan o'tirardik Nama saya